Burada bir sonra köçede. Patentim bu. Fakat patentim ama bu üçüncü. İki yarım oyuncu iş fit yapmam. İki çalış olmam. Patentim yok. Gerek istedim ama bu. Üçü deyişler. Migration kartaga kirdimi, kirgan paytda robota chizgan. U robotda chizgani uchun uni shu uchun ham politsiya xodimi qo'lga olgan. Ya'niki olib kirib ketib qamadimi, nima qilganmisi qildi, shu uchun uni olib ketdi, qo'yib yubormadi. Kelinglarni o'ylab ko'ramiz. Siz Rossiya territoriyasiga kirib kelar ekansiz, chegaradan kirgan vaqtda sizga migration karta to'ldirish uchun beriladi. Siz nima uchun Krops degan joy bor, hammalaringiz bilasizlar. İşləş üçün, mehmon ya, uyqış ki, mənə üçün yaxşı gün variantları bu. O, robotu çizgən. Və özün gəpini işdizlə, 2,5 oydan beri yürüm mən rəsə gedir. 2,5 oydan beri yürüdü, ləkin registrə səmələ yürüdü. Migrasyon qərtə çəyə, robotan çizgən ikəllə. Patent təxləş ki, vazmə oyuşdum, böyməd, dedi. İndi, həb kimdə? Polisə qodum da mı? Sələ sökən, polisə qodum da mı? Yox ki, özünü, vazifasını bacarmagən migrant da mı? Bir də ayb kimdə digən səhul toğuladı qəməmizi. Bizə olsun aybləş, polisə qodumunu aybləş, sökiş, mənə şuna qəng komentarələ yazıb, mana shunaqa yangi ishlarni qilish oson. Faqat bitta narsa aytmoqchi edimki, do'stlar, kimdir qaysidir tarafga yetaklasa, video nomiga qarab turib, ko'rdimki, video nomiga qarab turib, hammalaringiz jahllaringiz chiqdi. Hammalaringiz asablaringiz buzildi. Videorolikni ko'rib turib, hammalaringiz asablaringiz buzildi. Lekin hali ko'rmadimki, biron kishi ayb o'zga ekan deb, hozir nechta prosmotr bo'lgan o'sha videoga, o'z aytaman. Xo'sh. Başta 1700 prosmotr bo'lgan vaqt yozaman bu videoni. Videoni qo'ygandan keyin 1 soatdan keyinmi shuni yozamiz. Shuncha odam hali birontasi fikr bildirmadi. O odam zot o'ziga ekan kayib, o'zi og'iz bilan aytib o'tiribdi-ku deb aytma. Nima uchun qaysi odam propaganda qilsa, nima deylar? Bir tarafga yetaklasa, o'sh tomonga ketaveramiz. Masalan, o'z politsiya xodimini yomonlab turib, videoga nom qo'yaman. Hozir hamma so'kibdi. Politsiya xodimini. Lekin birontamiz o'ylamaymiz, o'zi og'zi bilan aytib o'tiribdi 2,5 oydan beri. 2,5 oydan beri shu ishni qilgan ekan deb. Yurgan ekan mana registratsiya bilan. Yurish mumkin emas robota qilib kirgandan keyin. Mani dokumentim 100% bor deydi. Bu nimadan bilasizlar? Bu nimadan? Bu o'zini vazifasini bilmaslikdan. Migrantni Rossiya Federatsiyasiga kirib kelgandan keyin migrantni vazifasini tushunmagandan, bilmagandan keyin mana shu narsa bo'ladi. Hurmatli yurt tomoshabinlar. Biz nima qilamiz? Tomosha qilib turganimizda ne tolka o'zi Moskvadagi, Rossiyadagi o'zbeklar, chet eldagi o'zbeklar, endi mojbi sizlar Rossiyani qonun qoidasini boshqa joydagilar bilmasliklaringiz mumkin. Shu uchun ham videorolik qo'yaman. U yerda ayb politsiya xodimida emas. Ну, можбит у полиция ходим яхшилик қилиб бошга мужбит пул сўраб кўргандир. Pul so'rab qo'yirovmoqchi bo'lgandir. Keyin yana bir narsa aytib o'tmoqchiman, ko'pchilik o'zbeklarimiz Hoz bir minut. Ko'pchilik o'zbeklarimiz so'rashadi, men dokumentim yo'q. Nima qilsam bo'ladi? Dokumentim yo'q o'zmani. Dokument yo'q-ku, nima qilsam bo'ladi deb savol berishadi. O'zbekistonga ketmoqchiman, yo'lga azob beraman yo'qmi deb shu bo'lami? Hozirgina o'ylayman. Ha, sho'r. Ko'pchiliklar so'raydi, dokumentim yo'q, ketsam nima bo'ladi deb. Kitsalar mana videorolik qo'yib ko'rsatib berdim. O'zi videoni maqsadi tushunarsizdiki, siz dokumentingiz bo'lmasa, ketiga vaqtingiz nima bo'lishini ko'rsatib berish edi. Bu 2 oy oldingi videorolikni qo'yishimga sabab mana shu narsa edi. 2 oy oldingi videorolikni qo'yishimga sabab mana shu edi. 2 oy oldin boshlangan narsa. Yilni boshiga boshlangan narsa bu. Uyga ketmoqchi bo'lganlar dokument chalmoqchi, ko'rsizlar nima qilibdi? Aslan nima qilasizlar? Dokumentim yo'q, registratsiya taqlab ketsam bo'ladimi? Bo'ladi kanishlar. Chisti bo'lsa. Chist qilish uchun ham barib chegara kirib chiqishingiz kerakmi? Bu tomondan o'ylanglar-da. Ko'pchiliklar yana nima deydi? Kommentariy o'qiyman, elchixonani aybdor qiladi. Posolstvoni aybdor qiladi. Posolstvo pričom o'zi xalqni, odamni o'zi noto'g'ri ish qilgandan keyin posolstvoni nimaga aybdor qilasizlar? Muzgani o'chir, avtobus tushadi-ku odam ham yo'q bu yerda yana.
tomoshabinlar, bitta narsani to'g'rilanglar. Kim qaysi tomon yetaklasa ketavermanglar. Miyani ishlatinglar o'zgina. O'zi og'zi bilan aytibdi. 2,5 oydan beri registratsiya bilan yuribman. Lekin patent qilmoqchi edim, ishga joylashmadim, qila olmadim deb. Значит, работаны belgilagan. Qaysi kim qaysi tomon yetaklasa ketavermiz. Ketayotganmiz. Ishga ketayotganim, lekin mana shu kommentariyalarni ko'rib turib, to'g'risi hali video bilmayman qancha prosmotr ular, bu kechimiz yaxshi prosmotr ular, lekin biron kishi o'ylab ko'rmayaptiki, Islom, videoni otib nima yozding buni? A berib buni o'zi og'iz bilan aytib turibdi-ku Islom, deb gapirmaydi. Hamma propaganda qilibdimi? Masalan, men propaganda qilaman o'zim mana shu ishim bilan. Odamlarni Rossiya politsiyasiga qarshi migrantlarni tejlayapman. Bu videorolikni ko'rgan vaqtim men tushungan narsam shu edi. Auditoriyamga shu narsani yetkazish uchun videorolikni olib qo'ydim men kanalimga. Bilmadim, nima deb tushuntirish kerak, nima qilish kerak. Elchixona pritchon degim keladi. Elchixonani siz gapirib ko'ring. Bilaman, meni yaxshi ko'rasizlar, like bosasizlar videoroliklarimga. Ko'pchiliklar yaxshi ko'rganlaringizdan yo boshqa narsadan bilmayman nimadan xato gapirsam ham ma'qullaysizlar. Bunday qilmanglar iltimos sizlardan. Kim qaysi tomonga yetaklasa ketmanglar iltimos sizlardan. Sizlar bilan Islombek Murodov edi, men ishga ketdim qat. Buron kun ishga borib ke, ishxonani hamma joyni ko'rsataman. Hozir sizlarga sklad ko'rsatdim, sizga garajda, sklad garaj hammasi shu yerda. O'shani ko'rsatdim, o'z bazadan chiqaman, aylanib kelaman. Chiroyli gaplar do'stlar. Sizlar bilan Islombek Murodov edi. Kelgusi videorolikda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Chao.